men umarova shahlo bir ming yilda surxondaryo viloyati tena tumanida tug'ilganman 28 yoshdaman oilada ikkita farzandmiz ukam bor Biz endi mana toshkentda yashaymiz lekin o'zim samarqandlik xo'jayin Turkistonli ko'rdingiz. <laughs> xudoga shukr, <laughs> butun respublika viloyatlar <laughs> mana birlashyapmiz quda andachilik bo'lyapti oila bu mas'uliyat men juda qo'rqaman mas'uliyatdan <laughs> boshqa mas'uliyatlar bersangiz ko'tararman lekin oila mas'uliyatidan qo'rqaman aziz uylandimi uylandimi deb ba'zan ishonishadi tomoshabinlar shu serial kliplarda yo o klip kino deyman bir marta bitta bolachani olib tushganimda said amedova bir bolasi bor nima kelinni kelin qilibdi deb ham chiqarishdi aziz amedov uylanibdi deb ajralibdi deb mish mish bo'ladida bo'lgani ham sevgan qizim turmushga chiqqani bu yolg'on man agar rostdan sevsam birovga berib qo'yadigan bola emasman aziz akani rollarini ko'rganman kliplarda kinolarda meni kechir ko'rsatuvid bitta интересный voqea bo'lgan faqat ularga aytmaganman o'zlariga o'shanda oialardan kechirim so'rab chiroyli ko'rsatuv bo'lganda man hazillashib uydagilarga aytganman mana shu bolaga turmushga chiqaman ko'rasizlar просто shundoq o'sha paytda ham rostdan ham yoqib ketganlar oyim ustimdan kulganlar qanaqasiga san даже tanimaysanu orzugaay yo'q deb oyimga shunaqa deganman ko'rasizlar man mana shu bolaga turmushga chiqaman bo'ldi fazilatlarini hurmat qilgana ko'proq inson sifatida yaxshi anaqa xotira berganlar manga o'sha o'zlari arslonizdan olganini man juda ham ko'p tushunib olish uchun 10 marta 12 ikki martagacha ko'rganman hamma rollarini yaxshi tomosha qilganman kliplaridan ziyodani yaxshi qol klipida u paytlarda unaqa his tuyg'u bo'lmagan shunchaki tomoshabin ijodlarini talantlarini hurmat qilib hayolimga vaqtida kelmagan Men shunaqa bir aytaman deb, xudoga shukr, baxtli onaman baxtli qaynonaman ko'pchilik agar meni qizimni olsangiz jon deb berarman avval azizjon uchun keyin siz uchun ham chunki siz yaxshi qaynonasiz deb man bundan xursand bo'lamanda yaqin yaqingacha ham teatrimizga kelishardida otalar onalar Ma man xursandman saidaxon deb qizlarni rasmini ko'rsatishadi kelin qiling mana shu qizimni kelin qiling debdi man aytaman man jon deb kelin qilaman lekin gap o'g'limdada yashaydigan o'g'limku deyman taishimiz instagram orqali shunchaki to'g'ri kelib qoldi yozishdik gaplashdik mani soham bo'yicha keyin ko'rishganda oyilarini nomiga brend qilib nimadir chiqarbish xohlashlarini aytdilar siz shuni boshqarsangiz man xursand bo'lardim birla ishladik xarakterlari insoniyligi ularda judayam mehribonchilik kuchli samimiylar shularni hurmat qilib ko'nglim tushgan suhbatdan suhbat keldi suhbatdan suhbat keldi sizlar murojaat bo'lib do'stlashib ular manga reklama instagramga qo'ydirdilar man ularga murojaat qildim o'sha yasab berish barakali pul kirdida ulardan ochiq gap reklama murojaat qildilar instagramga man murojaat qilganimdan keyin bitta narsa yasab bering dedim onamga saida collection qilib ro'mollar qilyapmiz kumamış, shariflar qilyapmiz siz bitta toshini qilib bering iltimos deb murojaat qildim keyin siz ham reklama qilib bering dedilarda reklamaga keyin nechi pul beray dedilar man aytdim yo beravering o'zi necha pulligini bildim dedilar man rozi bo'lib ishonasizmi shu pul shunaqa barakali bo'ldi ochig'i mayli uyat bo'lsa ham aytaman o'zi ko'p pul emas lekin barakali bo'ldi onajon man qo'limga ko'p pul tushgan ishlatb yoverganman barakasi bo'lmagande hazil huzul qilsam balki shu kelin bo'lib ketar so'rab manimcha turmush qurganlar yo'q man nima deb so'rayman dedim endi bilmaymanku en di keyin ona o'zingiz so'rang dedim keyin onam o'zlari yana murojaat qilib chiqdilar shu bilan do'stlashib do'stlashib bir yil do'stlashdik ko'nglim ovladilar shahlo nastarin taxallusi bor qo'li gul yaxshi ko'p san'atkor qizlardan ham eshitdim o'sha şey man o'zim ham şey bir ikkita narsalar buyurgan edim keyin kelinim bilan shu birga ishlashdi o'shanda manga bir odobi axloqi muomalasi yoqdi lekin hali boshida man buni kelin qilaman deb xayolimdan o'tkazmaganman ut keyin oyijon aytganlar <laughs> manga o'zingni ko'ngling bormi unda shuni so'ramoqchi edim o'zingdan uyalganman keyin ha deb oyimlar ham o'zimni oyimlar ham yonimda edilar javob berganman azizdan so'rasam aziz ham manga ma'qul bo'lyapti dedi boraman bo'lmasam sovchilikka dedim manga ma'qul bo'ldi dedim bir hazillashmang deydi hazilkashu aziz ha bo'pti mayli yo'q desang o'zing bilasan deb turgakeyin ayo mayli boring boring onam dedi xudoga shukur dedim lekin qara qattiq o'ylagin dedim man bilmayman hali yashab ko'rmaganman lekin aktyor sifatida mana shu tahlil qilgan bir inson sifatida aytyapman uylanib qo'yib nima qilibsan degan inson sifatida emas man o'zim instagramimdan aytsam birov ko'rmaydida buni baxtlimiz dasturini butun dunyo ko'ryapti hozir ayol kishi sevsa yomon sevadi juda qattiq sevadi do'stlik bo'lsa keyin sevgi bo'lsa ana o'sha ayol qiynalmaydi muhabbat sevib qoldimi o'rtasini <laughs> ol do'stim muhabbatga ko'p kirib ketib qolsang bu qaramlik ertaga uni ko'rolmay <laughs> qolasan ishda bo'ladi bo'ldi u manga qaramayapti deysan xiyonat boshlanadi shuning uchun har bitta narsani o'rtasini <laughs> olish kerak yo lekin uyimdan hech kim qarshilik qilmagan tanlovimni hurmat qilishgan hech kim qarshilik qilishmagan qizlarni erkin davrida yaxshi ko'rgan yigitiga turmushga chiqadigan davr <laughs> oldingidek mening sevgan qizim tigib ketdi deb qo'shiq aytadigan davr <laughs> emas hozir baxtlimiz deydigan davrda keyin manga bular endi tanigan vaqtimdan bilganman rashk qilish yoqtmaydi bularga yo man bu narsaga o'zimni ko'niktirganman ishora namoz o'qiganman uydan sovchib kelgandan keyin manga buvam kelgandan keyin o'tirg'izdirib tushuntirdilar qizim aziz chiroyli bola oshig'i minta. ertaga yashab ketishing uchun sabrli bo'lishing kerak rashq qilmasdan yashay olasanmi shu narsaga o'zingga ishonasanmi dedilar Rashq qilishing kerak emas Rashq er xotinni eng katta urishiga sabab bo'lishi mumkin Rashq qilishingdan oldin o'ylab ko'r o'sha insondan butunlay keta olishingga aqling yetadimi yo'q shunaqa qilib orani uzib ketishing kerak agar u inson senga kerak bo'lsa qadrli bo'lsa hech qachon rashk qilib sani ular bilan urishishingga arzimaydi ichingda yutasan sabr qilasan и ollohdan so'raysan deb tushuntirganlar agar ayol kishi o'ziga ishonsa eriga kerakligini his qilsa manimcha rashk qilmaydi san'atkor